Barcha barchaga assalomu alaykum. Aziz YouTube do'stlar. Siz YouTube'dagi O'zbekcha YouTube kanalini ko'ryapsiz. Kanalimizga birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosing. Bugungi mavzuimiz muzlatkichda sovuq suv yoki issiq suv tez muzlaydi. Qaysi biri? Qani unda biz boshladik. 1963-yilda Tanzaniyalik bir Erisib Mbembe ismli o'quvchi o'z ustoziga ahmoqona savol bergan. Savol quyidagicha edi. Nima uchun issiq muzqaymoq sovigan muzqaymoqdan ko'ra tezroq muzlayapti? O'qituvchi Erisib ustidan kulgan xolos. Bir necha yildan so'ng Mbembe shunday savolni fizik Denis Osboronga bergan. Fizik unga tajriba o'tkazishni taklif qilgan va ular muzlatkichga ikkita bir xil suvli konteynerni qo'ygan. Bitta konteynerda suv 35 darajada bo'lish kerak, ikkinchisi esa 100 darajada bo'lish kerak edi. Erisib issiq suv tezroq muzlaydi deb fizikni ishontirmoqchi bo'lgan. Fizik Mbembega gapni tekshirdi va o'z tajribasida shuni ko'rsatdiki, issiq suv rostdan ham tezroq muzlab qoldi. Keyinchalik Erisib bilan birga shu mavzuda ilmiy tadqiqotni ochgan. Issiq suv sovuq suvdan ko'ra tezroq muzlash samarasi Mbembe samarasi nomiga sazovor bo'lgan. Nima uchun issiq suv tezroq muzlaydi? Olimlar hozirgacha ushbu savolga javob topish olmaydilar. Bitta fikr bo'yicha aniqlik kiritilgan, ya'ni issiq suvning muzlashi tezkor bug'lanishdan dir. Boshqa fikr esa molekulalardan vodorod qismlarining kengayishi uchundir. Biroq bitta aniq javob hali topilgani yo'q. Shu bilan bugungi roligimiz tugadi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr aziz do'stlar.